Poytaxtımızda xotin-qizlarni hunarga o'rgatadigan yana bir o'quv markazi barcha sharoitlarga ega bo'lgan binoda o'z faoliyatini qayta boshladi. Xo'sh, ushbu markaz imkoniyatlari qanday? Navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z boradi. Prezident ishtirokida o'tkazilgan videoselektorda ushbu o'quv markazi rahbari xotin-qizlarni qisqa vaqt ichida hunarga o'rgatadigan kurslar uchun bino ajratilishini so'rab murojaat qilgan edi. Qisqa vaqt ichida tadbirkorning taklifi o'rganildi va Davlat aktivlarini boshqarish agentligi ko'magida o'quv markazi barcha sharoitlarga ega binoga o'tkazildi. Ayni paytda mazkur muassasada 400 nafar tikuvchilikka ishtiyoqi bor yoshlar hunar o'rganmoqdalar. Ahamiyati esa ular orasida ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari bepul o'qitilmoqda. O'quv markazida ish faoliyatimni 1994-yildan beri olib boraman. Mana shu yilgacha shahrimizni har xil binolarida ish faoliyatimizni olib borganmiz. Qishlarda transportlardan qiynalardik, qatnashlarga sharoiti yo'q binolarda ishlab kelganmiz. Shu yili 1-mart kuni prezidentga videoselektorda xotin-qizlarni kasbga o'rgatish yo'nalishimni aytib berdim va ulardan biz uchun qulay bino ajratishlarini so'radim. Ertasi kuni yo'q, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi rahbarlari bilan uchrashib, menga bir nechta binolarni ko'rsatishdi. Ma'qul bo'lgani shu bino bo'ldi. Shahar markazida o'quvchilar bemalol darslarga qatnashga muvaffaq bo'lishadi. Qisqa vaqt muddat ichida o'z jihozlarimizni olib kelib, ish faoliyatimizni boshlab yubordik. Bu binoning qulayliklari shundan iboratki, podium mavjud bu yerda. Endilikda qizlarimiz o'z tikkan liboslarini namoyish qila oladilar, ko'rgazmalarini namoyish etadilar. Markazimizda 1 yildan 4 yilgacha bo'lib, bunda ayollar, erkaklar, bolalar yengil kiyimlari, ichki kiyimlari, palta-plashlari konstruksiyalash, modellashtirish, tikish texnologiyasi o'rgatiladi. Bundan tashqari o'quvchilarimiz orasida 15 nafar o'quvchimiz kam ta'minlangan oilalar farzandlari bo'lib, ularni bepul o'qitamiz. Mana shu sharoitni yaratib bergan muhtaram prezidentimizga o'zim nomimdan, o'quvchilarimiz nomidan minnatdorchiligimni bildiraman. Aslida tikuvchilik har bir qiz, ayol uchun muhim kasblardan biridir. Maftuna ham maktab o'quvchisi bo'lishiga qaramasdan tikuvchilik sirlarini o'rganmoqda. Tikuvchilik yo'nalishini tanladim, chunki uyimizda ammam tikadilar, ularga havas qildim va kelajakda katta tikuvchi bo'lish niyat qildim. Shuning uchun bu yerga keldim. Bu yerda kelganimda ancha narsalarni o'rgandim. Sharoitlar juda ham zo'r, o'zimga o'xshagan qizlar ko'p. Men mualliflik ishimni chiqazdim bu yil, 1-martda. Oqshom liboslari, tikuvchilikni yaxshi o'rganib olsak, uyda o'tirib ham daromad topsak bo'ladi. Mening orzuyim, maktabni bitirganimdan keyin shu yerda muallim bo'lib qolish, o'zimdan kichkina sinalarimga shu kasbni mukammal o'rgatish. Hunarni tamom bo'lmas boylik deyishadi. Albatta, u yoshlikdan o'rgatiladi. O'quv markazi o'quvchilarining ham 90%ini yoshlar tashkil etadi. O'quv markazining kelgusi rejalari ular safini yanada ko'paytirish va qizlarga qadimiy hunarlardan biri bo'lgan tikuvchilikni puxta o'rgatishdir.